Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlarim, kanalimizga xush kelibsiz. Juda ham ko'p kommentariyalarni o'qir ekanman. Bor videolar to'g'risida savol yozishyapti. Ya'ni homiladorman. Mana shunday bo'lyapti, menda bunday holatlar bo'lyapti. Nima qilishim kerak deb juda ham ko'pchilik savol berishyapti. Bilasizmi, homiladorlikni sizdagi holatlarni avvalo doimo shifokor nazoratida umuman davolanishingiz, agar kuchli og'riqlar bo'lgan taqdirda albatta shifokor nazoratida o'tishingiz kerak. Keyingi o'rinda har doimgi o'sish bosqichini esa albatta men hafta-hafta homiladorlik videolarimda har bir haftani alohida e'tiborga olib, qanday holatlarda shifokor nazoratida bo'lish kerak va shu bilan birgalikda qachon UZI tekshiruvidan o'tish kerak. Bularni hammasini aytib o'tganman. Juda ham ko'pchilik o'shyaptiki, men homiladorman, qachon UZIga tushsam bo'ladi? Agar hafta-hafta homiladorlikni kuzatadigan bo'lsangiz, albatta o'zingizga kerakli javobni ola olasiz. Yana shunday savol juda ham ko'p kelyapti. Men 32 kunlik hayz sikliga egaman. Menda qachon ovulyatsiya? Ovulyatsiyani qanday aniqlash to'g'risida ham juda ham ko'p videolar tayyorlaganman. Keyingi o'rinda yana shunday savollar juda ham ko'pki, men 17-chi bugun hayz ko'rgan kunim 17-chi kun yoki 18-chi kun, lekin nimagadir meni quvug'imda og'riqlar bo'lyapti. Juda ham ko'p videolar kelyapti. O'sha uchun ham jinsiy aloqani to'xtatib qo'ydik deyishadi. Yaqindagina ham xuddi shunga o'xshagan savol kelib tushdiki, aytyapti, menda bugun hisoblab ko'rganimda 18-chi kunga to'g'ri kelyapti, videolar juda ham ko'p kelyapti, deyaptiki, menda homila bo'lgan bo'lishi mumkinmi, men homiladormanmi deyishadi. Sizda homila hali yo'q. Agar sizda 17-chi, 18-chi, 15, 14-chi kunlarda agar og'riq bo'lib, videolar kelayotgan bo'lsa, ba'zilar birdaniga jinsiy aloqani to'xtatib qo'yishyapti, balki menda homila bo'lgandir. Balki kecha jinsiy aloqada bo'lganligimiz uchun ham menda mana shunday og'riq bo'layotgandir. Videolarni tez-tez kelishi kerak deb aytgan. Agar homilador ayollarda, demak men homiladormikanman deb ba'zilar hatto o'zimgacha savol berishyapti. Men shu o'rinda bir javobni aytib o'tishim kerak. Agar sizda 32 kunlik yoki 35 kunlik hayz sikliga ega bo'ladigan bo'lsangiz, 17-chi, 18-chi, ba'zilarda esa 19-chi kunga borib ham ovulyatsiya bo'lishi mumkin. Agar siz bu kunlarda jinsiy aloqani to'xtatib qo'yadigan bo'lsangiz, balki menda homila bo'lgandir deb o'ylab, sizda o'ylamangki, umuman homila bo'lmaydi. Aynan ovulyatsiya kunlari jinsiy aloqada bo'lmadingizmi, demak sizda homila ham bo'lmaydi. O'sha uchun ham siz videolarni yaxshilab ko'rishingiz, e'tibor bilan ko'rishingiz va qachon sizda homila bo'ladi, aynan o'shanga e'tibor qaratishingiz kerak. O'sha uchun ham men bugun sizlarga yana qaytadan qachon jinsiy aloqani to'xtatish kerak va qachon jinsiy aloqada bo'lish kerak va necha marta bo'lish kerak, aynan mana shular haqida men to'liq ma'lumot berib o'tmoqchiman. Misol uchun, birinchi kuni sizda hayz keldi, ana o'shandan biz sanaymiz. Kalendar albatta olishingiz kerak, sanab olishingiz kerakki, mana shu 14-chi kundan boshlab sizda ovulyatsiya bo'ladi. Bu hammada 14-chi kuni bo'ladi degani emas. 15, 16, 17 boringki, ba'zan 18-chi kunlarda ham sizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Siz buni aynan hayz boshlangan kunini birinchi kun deb olasiz. Ana o'shanda masalan 32 kunlik hayz sikliga egaman deydiganlar aynan 18-chi kunlarga borib ovulyatsiya yuz beradi. Ba'zilar esa faqat 14-chi kuni jinsiy aloqada bo'lyapti-da, qolgan kunlarida ovulyatsiyasini aniqlamasdan ham turib, bazal harorat orqali yoki bo'lmasam testlar orqali aniqlamasdan turib jinsiy aloqani to'xtatib qo'yyapti. Shu uchun ham 14, 15, 16, 17, 18 kunlari siz doimiy ravishda jinsiy aloqada bo'laverishingiz kerak.
Shunday deganimga darrov faqat mana shu kunlar, ya'ni ovulyatsiya kunlarini aytib o'tgan vaqtlarim jinsiy aloqada bo'lib, qolgan kunlar to'xtatib qo'yish degani emas. Qolgan kunlar ham bemalol siz jinsiy aloqada bo'laverishingiz tavsiya qilinadi. Chunki erkak spermasida juda ham ko'p ayol uchun foydali vitaminlar va minerallar mavjud. Keyingi qiladigan ishimiz oxirgi hayz ko'rgan kuningizni belgilab olgansiz. Xuddi o'sha kunga borib, agar sizda hayz kelmaydigan bo'lsa, unda albatta test qilib ko'rishingiz kerak. Ya'ni aptekadan test sotib olib, agar test qiladigan bo'lsangiz, albatta agar ikkita chiziq chiqadigan bo'lsa, bittasi salgina xiroroq bo'lsa ham, demak, siz homiladorsiz degani va doimiy nazoratda, shifokor nazoratida turishingiz tavsiya qilinadi. Har xil ukol, tabletka dorilarni esa faqat hayz kelgan kunidan keyin, ya'ni hayz keladi, ana o'shandan keyin agar ba'zi dorilar bor, hayz kelayotgan vaqtda ham ichiladi. Ba'zilari esa hayz tugagandan keyin, ya'ni 3 kun hayz ko'rib, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, xuddi mana shunday shu kunlarda to ovulyatsiya kunigacha olishingiz tavsiya qilinadi. Ovulyatsiyadan keyin esa jinsiy aloqani to'xtatish emas, har xil dori-darmonlarni to'xtatish tavsiya qilinadi. Ba'zilarda endometriya juda ham yupqa bo'lgan holatda difaston tavsiya qilinadi, progesteron yaxshi o'sishi va homila borib, aynan endometriyaga yopishishi uchun. Uni ham faqat shifokor dozasini aytadi. Ya'ni, umuman hisob kitobda ham asosan 14-chi kundan to 18-chi kungacha. Kimdadir faqat 14-chi kuni, kimdadir 15-chi, kimdadir 16, kimdadir 17, kimdadir 18-chi kuni faqat bir kun ovulyatsiya yuz beradi. Aynan o'sha bir kunda sizda homila vujudga keladi. U kun qachon bo'lishini siz bilmaysiz. Qachonki ovulyatsiya testini qilib ko'rgandagina bilasiz, yoki bo'lmasam bazal haroratini o'lchaganingizda eng baland yuqoriga ko'tarilgan taqdirda o'sha kuni sizda ovulyatsiya bo'lyapti degan o'sha kunlari doimiy ravishda jinsiy aloqada bo'lish tavsiya qilinadi. Ana o'shandan keyingina 18-chi, har qanday holatda ham hayzni umuman boshlangan kundan boshlab sanaysizda 18-chi kunidan boshlab bittadan ikki mahal difaston to 28-chi kungacha qoldirmasdan ichib borish tavsiya qilinadi. Ana o'shandan keyin 2 kun o'tib test qilasiz. Agar testda chiqqandan keyin shifokor sizga qachonki difaston buyursagina ana o'shanda davom ettirasiz. Jinsiy aloqani esa to'xtatib o'tirmaysiz. Qachon jinsiy aloqada bo'lmaslik kerak degan savol tug'iladi. Qachonki siz test qildingiz, siz homilador ekanligingizni bildingiz, ungacha ham doimiy ravishda bemalol aloqada bo'laverishingiz tavsiya qilinadi. Keyingi o'rinda aynan homiladorligingizni bilganingizdan keyin sizga shifokoringiz tushish xavfi, ya'ni UZI tekshiruvida ugroza deyildi. Test qilganingizdan darrov UZIga chopib bormaysiz. Men avval ham aytib o'tganman. 2 haftadan keyin albatta UZI tekshiruvidan o'tasiz. Ungacha doimiy ravishda progesteron va HGH gormonini nazoratingizga olasiz. Qachonki sizda HGH gormoni past yoki bo'lmasam progesteron gormoni ancha past darajada o'sayotgan bo'lsa, sizga kuchli dori-darmonlar tavsiya qilinadi. Shu bilan birga jinsiy aloqada bo'lmay turish, ya'ni homila yaxshi o'rnashib olgunga qadar birmuncha 10 kun, ba'zilarga esa 2 hafta jinsiy aloqada bo'lmay turishlik tavsiya qilinadi. Jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda ham faqatgina xuddi rasmdagidek yonbosh holatda jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda bu homilaga ta'sir qilmaydi. 9 oy davomida faqat yonboshlab yotgan holatda yoki bo'lmasam ayol kishi tepada yotgan holat, tepada bo'lgan holatlarda jinsiy aloqada bo'lish tavsiya qilinadi. Keyingi o'rinda homilador ayolda kuchli og'riq turdi. Aynan homiladorligini o'zi biladi. Ana o'shandan keyin kuchli og'riq turdi. Bu holatda ham aynan jinsiy aloqadan saqlanish tavsiya qilinadi. Keyingi o'rinda pushti yoki bo'lmasa malla rangdagi, juda ham sariq rangdagi videleniyalar kelayotgan taqdirda ham albatta shifokorga zudlik bilan ko'rinib, davolanish chog'ida jinsiy aloqada bo'lmay turish tavsiya qilinadi.
Кейінгі орында ең мұқым нұқтасы бұл сізді авальге қомылалар түшіп қалды. Яғни инфекция деп ауленді бұның сабабы, қомыла түшінің сабабы. Бұл қолатта еса айнан қомыла яқшы рожланып кетші үшін қамын салан қарқыл инфекциялар бәлкі еркек та қалі кетмегендір. Yoki bo'lmasam erkakda immunitet tizimi tushib ketganda infeksiya yuzaga chiqqandir. O'sha uchun ham bola atrofiga infeksiya bormasligi uchun ham faqat prezervativlar yordamida jinsiy aloqada bo'lish tavsiya qilinadi. Har holda doimiy ravishda ehtiyotkor bo'lgan holatda jinsiy aloqada bo'lish bu degani homilani tushiradi yoki homilani o'ldiradi degani emas. Bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni yana kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.